Faqat sekinroq-ku, sekinroq. Dadajon, hozir siz bilan relaks massaj qilamiz. Tayyormisiz? Kuyov, bu oyoq gapirmay turibdi-ku. Qalay, qaynota, oyoqlaringiz ozgina bo'lsa ham bo'shashdimi? Bo'shashishku mayli, ishlamay turibdi bu. Ebe. Keling, yana bitta zo'ri bor, o'shani qilamiz. Yo'q, kerak emas, qo'ylar kerak emas. Qo'y kerak emas. Qo'y. Kuyov, bu ketdi-ku bu. Qalay, qaynota? Ketdi bu. Yengilmi? Ha. Oxirgisi bor, последний. Kulminatsiyoni. Rahmat, rahmat. Yo'q. Yo'q, uni ko'rsatasanmi bu? Uni ko'rsat. Kuyov, kuyov, kerak emas. Iltimos, kerak emas. Qaynota, zo'r bo'ladi, ishoning. Zo'r bo'ladi. Iltimos. Qo'y, qani? Yo'q. Ha, bo'yin pachmiga ketdi. Kuyov bo'lsa shunday bo'lsin. Qaynotani massajcha qilib o'tiribdi. O, qaynotam hamsoyasi, kelin qani, o'zi sizni kutib o'tirgandiman. Belchilaringizni bir relaks massajlar qilib bering, keling. Как раз da 40 yildan men massaj olmagandim. Belim mana sherisida tuzib bor. Bitta massaj qiling. Yo'qda. Buni faqat teshig'i sal nito'roq ekan-a. Amsiyani kuyovi. A ko'zi egri qilding-ku. Qarang, keling, oxirgisi. Yo'q. Oxirgisi. Ha, Qani? kerak emas. Amsiya. Nimaga aytmadingiz? Aytdim, eshitmadingiz-ku. Balandroq aytish kerakdi. Oshlarimiz begamon.